birodarimni o'g'li, ortinga qayt. Men seni o'ldirishni xohlamayman. Ali aytdi, ammo men vallohi seni o'ldirishni xohlayman dedi. Mana endi jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu qatnashgan 3-chi jang, bor yo'q. Badr Uhud. Endi Amr ibn Butning 5-chi jangi bu. 50 yil, 60 yillik tajribasi bor. Ali roziyallohu anhu'ga ko'tarib turib, qattiq zarba berdi qilishi bilan Ali'ni qo'lidagi qalqoni yorilib ketdi va yumalab ketdi bir necha marta. Turdida Amr ibn Butning atrofida Ali aylanishni boshladi. Shunday bir qattiq jang bo'ldi, qilinayotgan harakatlar, berilayotgan zarbalardan chang ko'tarildi. Bir soat yaqin yerda jang qildi, changda orasida nima bo'layotganiga ko'rilmasdi. Musulmonlar ham, mushrik ham ikkala taraf bu ajib muborazani nima bilan yakun topishini kutib, asablari tarang bo'lib turdi. Hech kim shuni narsani ko'rmayapti. Shu vaqt chang orasidan Allohu akbar takbir eshitildi. Payg'ambarimiz Allohu akbar dedi, musulmonlar takbir aytdi, changni ichidan Ali roziyallohu anhu g'olib holda chiqib kelardi. Ali roziyallohu anhu Amr ibn Butni yer ishlatgan edi. Qarang, Amr ibn Butn bilan birga o'tganlar Amrni o'ldirilganini ko'rgandan keyin xandaqdan orqaga qarab qochib qolishdi, endi sakrab o'tib ketishdi o'z tomonga. Ulardan ayrimlar o'tib ketishga ulgurdi, ammo Zubayr ibn al-Avvam roziyallohu anhu ana shu mushriklardan bittasini quvib yetdi-da, sakrayotgan payti oti bilan xandaqdan yelkasiga qilich bilan urdi. Zarbani qattiqligidan qilich ikkiga bo'lib tashadi, egarga kelib to'xtadi. Ot o'tib ketdi, bu mushrik ikkiga bo'linib xandaqqa tushdi. Buxoriydan keltiriladi, Abdulloh ibn Zubayr aytadi. Otam xandaq kunida Nafalimni Muoviyani qilich bilan ikkiga bo'lib tashlaganini ko'rdim dedi. Shundan keyin hech kim xandaqdan o'tishlikka jur'at qilmadi. Mushriklar payg'ambarimizga odam jo'natib, ana shu ikkala kishini jussasi uchun 10 ming kumush beramiz deyishdi. Chunki bu kalasining hurmati haqiqatan baland edi, 10 ming berishlikka tayyor o'ligiga. Payg'ambarimiz och bo'lsa ham, payg'ambarimiz usti yupun bo'lsa ham, Rasululloh kambag'al bo'lsa ham, nahnu qaumun la na'kulu thamanal mauta. Biz o'liklarning pulini yeydigan qavm emasmiz dedi-da, ruxsat berishdi, olib ketishdi. Mana shu muborazadan keyin Arabiston yarim orolida kimdir Ali haqida gapirmoqchi bo'lsa, Ali deb gapirishmas edi. Amr ibn Butni o'ldirgan kishi deb gapirishardi. Avval odamlar Amr ibn Butni atini eshitib qo'rqsa, endi Ali'ni eshitib jang maydonida qo'rqishadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun aytdik, bu mavqifga teng keladigan bironta bir mavqif yo'q. Bu muborazaga teng keladigan bironta muboraza yo'q tarixda.